Assalomu alaykum do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Sizlarni kanalimda ko'rib turganman, mamnunman. Do'stlar, bu safar Moskvadagi telebashnaning oldiga keldik. Hozir ko'rib turgan yonlaringizdagi mana shu telebashnada video ro'lik olaman. Videosini like bosing. Bo'lmasa ketdik. Do'stlar, yonimizdagi binoni kim tushungan, tanigan bo'lsa, bitta like bosasiz. Do'stlar, mana ko'ryapsizlarmi? Juda ham bahaybat. Balandligi roppa-rosa 5 metr sarkam.